Uning ovozini ko'plab qo'shiqchilarning ovozlari ichida bemalol ajratib olishingiz mumkin. Sharqona qochirimlar, sho'xchang ohanglar uning ijodida baralla yangrab turadi. Bu san'atkor ijodida tez-tez tanaffus bo'lishiga qaramay, har bir qo'shig'i tinglovchilar ko'nglidan mustahkam o'rin egallaydi. Uning turli yo'nalishlarda ijod qiluvchi xonandalar bilan kuylagan duetlari repertuarida alohida o'rin egallaydi. Qo'shiqlaridagi tug'yonli sharqona ohanglar manbai, uni ijod qilishiga undovchi kuchlar haqida yoshlarning sevimli xonandasi Mustafa hikoya qiladi. Assalomu alaykum, xush kelibsiz desak bo'ladi bunday chiroyli ma'lumotdan keyin. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum, xush vaqt bo'ling. Taklif uchun kattakon rahmat. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Biz mana shu loyihaga taklif qilganimizda bir xayol o'tdimi, nima haqida gaplashamiz ekan bu loyihada degan. To'g'risini aytsam, endi baribir qatga kelayotganini biladi-yu odam. Ozgina o'tdi, lekin qanaqa savollar bo'ladi hali, nima javob, u narsalar to'g'risi hali o'ylab ham ko'rmadim. Avvallari ko'zingiz tushgan albatta bu loyihaga. To'g'risini aytsam, yo'q. Ko'rmagansiz ushbu loyihani. Demak, chiroyli suhbat bo'ladi. Yaxshi savollar, ya'ni ijtimoiy hayotiy masalalarda chiroyli fikrlaringizni bayon etasiz. Ushbu loyihada yosh tashrif buyurgan san'atkor, san'at vakillari qatori siz ham mana taklif etildingiz va bugun suhbat qilish nasib etdi. Mustafa, bugun hit bo'lish uchun harakatlar qilinayotgan o'sha urinishlar nimaga bog'liq, qaysi mavzuga bog'liq bo'lmoqda? Mana sevgilim, yaxshi musan ayt agar adashmasam, mana shunaqa taronalar, bir oddiy chiroyli so'zidan bir qo'shiq nima qilish, nima deydi, kashf qilish, shunga o'xshagan so'zlar. Bu e'tirozli jihatlari ham bor, qaysidir ma'noda buni muxlislari bilan bir tortishuv qissa ham bo'ladi. Yaxshi qabul qilganlar ham bor. Savolingizga keladigan bo'lsa, juda o'rinli savol desa ham bo'ladi. Hozir bizning xonandalarni, shu san'atkorlarni hayotida, shu ijodida juda o'rinli savolda bu. O'ziga ham o'zi beradigan savolda. Nima qilsam qo'shiq hit bo'ladi? Har bir xonandani bu ham orzusi, ham maqsadi bo'ladi. Zo'r hit qo'shiq chiqarsam. Bu shunaqa qo'shiqlar borki, harakat qilasiz. Oylab, yillab deydi-ku. Miyingizda turadi, uni ko'chirasiz, kompyuterga ko'chirasiz, qog'ozga ko'chirasiz. Qancha odamni ishlatasiz, u zo'r chiqadi deb o'ylaysiz, o'zingiz o'ylaysiz. Chunki unga mehringizni berganingizni o'zingiz his qilasiz, o'zingiz bilasiz u narsani. Shu bilan birga mehnatingiz. Mehnat qilasiz, shuncha odam mehnati unga singan bo'ladi. Zo'r chiqadi deb o'ylagan narsangizni to'g'risini aytaman, bitgandan keyin o'zingiz ham ko'yingiz qolib ketadi-da. Shu nima desa bo'ladi, kutilgan natijani bermaydi-da. U bitgandan keyin boshqacha narsa bo'lib chiqadi. Lekin shunaqa qo'shiqlar borki, oddiy kutmaysiz shu narsani. Ke bir o'zingizni mazza qilishingiz uchun qani bir yozib ko'ring qo'shiqni deysiz, lekin u qo'shiq o'zini mevasini berib, o'zini muxlisini topib tez kirib ketib qoladi-da. Shuning uchun hozir hech kim bilmaydi u narsani. Nima desa bo'ladi, hit qo'shiq qanaqa yoziladi, nima qo'shiq qilsa hit bo'ladi. To'g'risini aytsam, hech kim bilmaydi. Hamma shu xonandalarni oldidagi turgan so'roq, katta so'roq bu. Mana nima bo'larkin shu yozgan qo'shig'im deb behudaga ham ketishi mumkin. Lekin oddiy shu mani o'zimda ko'p holat bo'lgan, shunaqa holatlar bo'lgan. Oddiy mana samolyot to'g'risida. Ko'chada samolyotni ko'rib turib, samolyot to'g'risida qo'shiq kuylasam degan fikr kelib qolgan. Qo'shiq kuylaganmi? Atrofimizdagi yaqinlarimizga ham yoqib qolib shu narsa, ko'pchiligi yoqib ketgan. Demoqchimanki, bunga bir alohida bir urg'u berib, shuni hit qilaman degan narsadan hech narsa kutib bo'lmaydi. Kutilmagan narsa o'zidan o'zi meva berib, mana shunaqa bo'lib ketar ekan. Bu tasodifiy bir tasodif muvaffaqiyat. Tasodif. Bo'ladi. 4 ta 5 talab qo'shiq yozasiz. Unga
pul tikasiz, rasxod qilasiz. Ushalarni meva siqib turib, boshqa bir arzimagan rasxod ham qilmaysiz unga. Ortiqcha mehr ham bermaysiz-da, o'shandan mevasini berib qoladi-da. O'shaning uchun bilib olmaydi demoqchiman-da. Qiziq jarayon. Shu bilan birgalikda yuqorida so'roqlar deb o'tdingiz. Yana bir so'roq bor hayotingizda, ijodingizda. Mustafa o'zi aslida kimni shogird? Qaysidir jarayonlarda ijodingizni qaysidir paytigacha qaysidir xonandani shogirdi. Undan keyin esa Sardor Rahimxonni shogirdi, O'zbekiston xizmat ko'rsatgan artist. O'zi aslida kirib kelish bilan bog'liq bir voqealik sizda ma'lum bugungi kungacha ochiq bayon etilmaydi. Mana shunga bir to'xtalib o'taylik. Qanday kirib keldingiz degan savollar sizni charchatgan. Ammo lekin mana shu ustozlar borasidagi ularga ular bilan bog'liq bir an'analar davom etmoqda, rozi qilish yoki shu bilan birgalikda ularni bugungi kundagi sizni hayotingizdagi, ijodingizdagi o'rinlari haqida gaplashmoqchiman siz bilan. Bu narsani o'zi ko'p gapirganman. Shu Alisher O'zmetov shogirdiman. Yosh bola paytimda, shu 14 yosh paytimda, 13 yosh paytimda mumkin shu odamni to'yda ko'rib, to'ydagi zavqi deydi-ku, ana azarti deydi-ku, ishtiyog'ini ko'rib, yaxshi ko'rib qolganman shu insonni. To'g'ridan to'g'ri borib, qiziqib, shu insonga men sizga shogird tushgim kelyapti desam, mayli, ertadan kel deganlar. O'sha Alisher O'zmetov qo'llarida bir 7 yil, 8 yil birgalikda ishlab, shu san'atda deydi, o'nqir-cho'nqirlari deydi-ku, o'sha narsani o'zimga kerakli ovoz, ana diapazon deydi. Shu narsalarni va juda ham ko'p narsalarni shu Alisher O'zmetovdan o'rganganman, chunki birinchi ustozim Alisher O'zmetov bo'lganlar. Mani san'atga shu qadam qo'yishimga sababchi inson shu inson bo'lganlar deb o'ylayman. Va keyin bu inson bilan ancha ishladik, shogird bo'ldim, qo'limdan kelgancha harakat qildim. Endi nima desa bo'ladi? Rozichilik deydi-ku. Men ulardan roziman. Ularchi, ularni ko'ngligisiga men qo'l sop ko'rmaganman. Lekin qo'limdan kelgancha har bir shogird qilish kerak bo'lgan ishni qilganman. Duo olish jarayoni bo'ladi, qanaqadir rozimisiz deb bir unarsalarana bor. Unarsalarim bo'lgan, mana keyin Sardor ekan bilan birga ishlash boshlaganmiz. Alisher O'zmetovdan ruxsat olib, duolarini olib chiqqanman. Keyin Sardor Rahimxon bilan yaqin bo'lib qolib, yaqin tanish bo'ldik. Taklif qildilar guruhlariga, birga ishladik. Ancha yillar ular bilan ham 3-4 yil birga ishladik. Keyin nima desak bo'ladi, ularni mana shou biznes deymiz-ku, shou biznes sir sinoati bo'ladi-ku, shu narsalarni bu insondan o'rganganman. Misol uchun qanaqa qo'shiq tanlash, qanaqa she'r tanlash, ko'p narsalarni bu insondan o'rganganman. Va bularni ham mehrlari, Alisher akammi ham, Sardor akammi ham mehrlari yaxshi bo'lgan, mani yaxshi ko'rishardi. Buni ochiq aytaman, men ham ularni yaxshi ko'rardim. Hali ham yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rishar edi deb o'tgan zamon. Yo'q, ular ham hozir ham yaxshi ko'rishar. Hozir ham munosabatlarimiz zo'r. Ustoz shogird an'anasi qatta bo'lsa, xizmatlarini qilaman, hurmatlarini qilaman. Qo'limdan kelgancha albatta. Va ikkalaligisidan ham shu nima desa bo'ladi? Pataxo olib, duo deyishadi. Duo olib, cho'ponlarni kiygizib rozi rizoligisini olib qo'yganmiz. E'tirozli o'rni shundaki, Alisher Ro'zmetovdan shogirdi ekan, keyinchalik esa Sardor Rahmon shogirdiman degan, o'zi aslida bu xonandani shogirdi bo'lgan. Mana o'zingizga ham bu gap so'zlar yetib kelgan bo'lsa kerak, mana shunga oydinlik kiritmoqchi bo'lib bu savolni berdim sizga. Shu o'zi bekitadigan narsani o'zi yo'q. Bilmay yurgan odamlar bo'lishi mumkin. O'shaning uchun men o'zi mana ochig'ini oldin ham aytganman. Shu bulardan ozgina mehnat qilib, birga ishlab, keyin Sardor akam bilan ishlaganmiz. Keyin Sardor akam o'zlari menga yo'l-yo'riq ko'rsatib, "Mana bunaqa qilsang, mana bunaqa bo'ladi. Mana bunaqa qilsang, mana bunaqa bo'ladi." deb qo'shiq yozib, shu qo'shiqni ustida birga ishlab, to'g'risini aytaman, birinchi shu qadam bosayotgan paytim kerak bo'lsa, ana homiylik ham qilganlar Sardor akam. Shu orqali menga ozgina turtki bo'lib yordam bo'lgan. Birinchi sahnaga, shu katta sahnaga qadamni shu turtki bo'lib chiqarib berdilar. Jonginam
yaxşı mısan ayt. Hammadan baxtlı mısan ayt. Can ginam yaxşı mısan ayt. Hammadan baxtlı mısan ayt. Bugün bana yordam bulan bana şu sahneye kadem koydum diyorsun. Bugün özünüz yakki hananda sıfatı da faaliyet yani icat kılıp gelmektesiz. Bugün kimler ne yordamı bulan siz şu biznesi içindesiz? Bunu açık ayetiş gerek sebebi ki bugünkü hananda uzudan yürüyüşünü ya ki icat kılışınız. Bugün kimler ne yordamı bulan siz? Bana uşa dereceni ya ki uşa uşap durup siz? Avalan bar torsun et ama her bir insan gözü bir yo'l beriladi de, taqdir beriladi deydi-ku. Uni Alloh taolo xohlaydi sizni shu yo'lda yurishingizni va o'sha yerga taqdir qilingan bo'ladi. Shu yo'lda yurib kelyapmiz mana. Va bu yo'lda yurishingizga kimdir sababchi bo'ladi. Kimdir yordam beradi albatta mana o'sha aytayotganingizda hozir ham endi ularning ismlarini, misol uchun kimliklarini ularni o'zligisi ham xohlashmaydi aytishimni. O'shaning uchun juda ham ko'p menga yordam beradigan, meni qo'llab-quvvatlab turadigan juda ham ko'p ustozlarim, misol uchun Sardor akam hozir ham, Alisher akam ham, boshqa ustozlarimiz, mana Iqbol aka, Muhammadjon borlar, san'at sohasidagi ustozlarimiz, boshqa yaqin insonlarimiz, qanaqa faqat san'at sohasida emas, boshqa ko'nglingiz kayfiyatingiz tushgan holati bo'ladi. O'sha paytda sizni ko'nglingizni ko'tarib, dalda berib, "Ey ukam, mamnaqa mamnaqa qilma. Mamnaqa bu narsadan xafa bo'lma. Mamnaqa qilsang yaxshi bo'lib ketadi" deb turib, juda ham ko'p atrofimizda inson baribir bir o'zi shu narsa qila olmaydi deb o'ylayman. Juda ham ko'p yordam berib turgan odamlar juda ham ko'p hozir ham. Oxirgi mana shu 2 oy ichida siz yangi bir qo'shiq taqdim etdingiz, bir olmani yarmasi. Bu qo'shiqni yaralish jarayoni qanday kechdi? Bu qo'shiqni o'zi kechirasiz. Olma haqida qo'shiq aytsa hit bo'lmoqdami deyman-da. Bir e'tibor beryapman-da. Lola haqida qo'shiq aytsa, kim Lola haqida qo'shiq aytsa bu qo'shiq ham hit va olma haqida qo'shiq bir kuylasa bu ham bir hit darajasiga yetadi. Bir mavzu oltin, bir mavzular. Yaxshi mavzu ekan. Men ham buni ikkinchi marta shu olma to'g'risida, birinchi marta ham olma degan qo'shiq aytgandim. Ikkinchi marta ham shu olma to'g'risida qo'y. Men o'zim amin bo'ldim ikkinchi marta ham. Shu olma to'g'risida yaxshi chiqyapti. Keyingisi ham shu olma to'g'risida bo'ladim deb o'ylab o'tiraman endi hazilku. Endi bu qo'shiqqa keladigan bo'lsak, to'g'risini aytsam, bu qo'shiqni tegi bor qo'shiq. Ozarbayjon xalq shoirasi Aybeniz Hoshimova degan insonning she'rlariga bastalangan qo'shiq. Ozarbayjon xalq qo'shiqlaridan, xalq she'rlaridan va buni bu qo'shiqqa boshqa o'sha turklar, misol uchun turklar, boshqa davlatlar ham, hattoki o'zimizda ham qayta ishlangan versiyalari deydi-ku, variantlari bor. Bundan ancha yillar oldin shu ustozimiz, O'zbekiston xalq artisti Ortiq aka Otajonov ham shu qo'shiqni kuylagan ekanlar. Ana manbalada deydi-ku, hammasini topdik. Menga ham shuni shu estradniy qilingan yo'nalish yoqdi o'zimga. Ko'ngilga o'tirdi anaqadir. To'g'risini u qo'shiqqa azgina ishlov berib, o'zgartirib, so'zlarini o'zgartirib, Xurshid Darvesh degan shoirimiz borlar, ular bilan birga ishlab chiroyli yo'nalishga olib keldik. Boshda kimlagadir ko'rsatdim, o'sha yaqinlarimizga ko'rsatsam, yoqmadi ko'p. Bilmadim, deyishdi to'g'risi. Bilmadim, bu qo'shiq menga o'tirmadi, deyishdi. Men o'zimni ma'lumotimda nimadir bor edi-da. Mayli, qayerga qilib ko'raveringchi, ke shunga klip olib ko'raveringchi, ke shuni ijro qilib ko'raveringchi deb harakat qildik, qo'ldan kelgancha mevasini berdi. Yaxshi, qarang, bu mavzuga ko'p to'xtalyapman. Bu savolni ko'p san'atkorlarga beryapman. Plagiat, boshqa millatning qo'shig'ini yoki musiqasini olish bugungi kunda bir muammoli bir qarashlarga ham yoki muammoli bir jihatlari ham mavjud. Bu so'zlar, bu aytilayotgan gaplar va biz jurnalistlarni boshqa millat qo'shig'ini o'sha ko'chirib olish yoki boshqa qaysidir ma'noda, yaxshi ma'noda biz kurashyapmiz. Nima uchun bugungi yosh xonandalarga bu ta'sir qilmayapti? Mana shu ta'sir qilmaganligi uchun ham bugun siz mana shu qo'shiqni aytsiz, mayli hit,
bu qo'shiq maromiga yetkazib kuylangan deb ham aytish mumkin. Shu bilan birgalikda nima uchun mana shunday bir e'tirozli fikrlarga, ustozlar, mana ustoz san'atkorlarning e'tirozli fikrlariga bugungi yosh estrada vakillari umuman e'tibor bermayapti. Bu borada mana sizni misol qilib ham shaxsiy fikringizni bilish mumkin. Bu narsaga shaxsiy fikrimni bilmoqchi bo'lsangiz, endi ochib aytaman. Shu qo'shiqdan oldin shu avtorskiy qo'shiq yozdik misol uchun. Hech qatta ijro qilinmagan misol uchun, tegi umuman yo'q, yangi qo'shiq yozdim. Hech kim e'tibor bermadi. Oddiy qo'shiq bo'lib o'tdi ketdi. Hech kim e'tibor qilmadi. Voy boplabsan, voy kimlardir misol uchun telefonlariga yozib olib, quloqiga naushniklarni tiqib olib, eshitgani yo'q. Endi nima qilasan undan keyin? Lekin bu olingan qo'shiq shunaqa bo'lib, yaxshi bo'lib chiqyapti. Endi nima qilasiz? Faqat olish kerakmi shunga? Yo'q, faqat olish kerak emas. Nu boya aytdim-ku sizga. Mehnat qilasiz, keyin qaysidir bittasi foyda berib qoladi. Lekin o'sha olingan o'sha plagiat qo'shiqlar ham foyda bermagan joylari ham bo'lgan, misol uchun. Endi bu qo'shiqni ham o'g'irladik deya olmayman. Lekin ko'chirdik. To'g'ri, faqat o'sha nima desa bo'ladi, avtordan ruxsat so'ragan holda o'sha insondan ruxsatini olib endi nima qilasiz? Ilhomlanasiz, qasr qo'shiqdan ilhomlanasiz. Butunligicha ko'chirib olmadik-ku. Sal o'tmasdan o'zgartirdik, so'zlariga qo'shdik nimadirlar. Endi ijod shu narsa deb o'ylayman-da, baribir. O'zingiz ham qilasiz. Mana aytaman-ku. O'zimiz yozgan qo'shig'i shu hech kim eshitmadimiz. Nima yetishmayapti mana shu qo'shig'ingizda? Mualliflik qo'shig'ingizda nima yetishmayapti? Nima uchun eshitmadi deb o'ylaysiz? Baribir o'zingiz sezasizki, o'zingiz ijod qildingiz. Yo, eshitishyapti, lekin ammo bo'lib ketmaydi-da, natija kamroq bo'ladi-da. Keyin o'zingizni ko'ngingiz ana to'lmaydi-da u narsadan. Hayron bo'lasiz-da, misol uchun qaraysiz, shuncha mehnat qilingan qo'shiq foydasi bo'lmadi. Foydasi bo'ldi, kamroq bo'ldi. Lekin keyingi misol uchun har bir san'atkor o'zi reja qilib qo'yadi-da, 1 yillik yoki 2 yillik bu qo'shiqdan keyin mamo qo'shig'i qilaman, bu qo'shiqdan keyin mamo qo'shig'i yozaman deb plan qilib qo'yadi. Qaysidir bittasi berishini baribir biladi. Ko'chirdi desa sizga qo'pol tuyulayotgan bo'lishi mumkin. Yana rejangizda yana nechta qo'shiqni o'zgartirib ijro etish qo'yilganmi yoki o'sha rejalashtirilganmi? Bormi shunaqa? Bor. Demak, siz oddiy qaraysiz, kimdir bir boshqa millat qo'shig'ini sal o'zgartirib aytsa, bunga siz hech qanaqa bir e'tiroz bildirmasdan oddiy qabul qilasiz. Bu aytarli muammo emas. Yo, muammo bo'lishi mumkin, lekin ruxsat so'rasa bo'ldi, sizniki hisoblanadi. U ruxsat berdi, rozi. Ha. Endi u to'g'ri, u narsa uchun ham mehnat qilishgan ular. Noto'g'ri ham qaysidir tarafdan. Dankasa bo'lib qolyapmiz degan tushuncha yo'qmi Mustafa? Shu bilan birgalikda biz shuni olyapmiz, ijod qilib boshqa. Sababiki biz boshlovchilarda, mana jurnal ijod ahlida qalami qotib qoladi ijod qilmasa-da, tinimsiz yozib turish kerak yoki kitob o'qib turish kerak zehni o'tkirlash uchun. San'atkorlarimizda mana shunday bir tushuncha bugun yo'qmi? Bu ham bo'lsa o'sha bizga kelayotgan o'sha e'tirozli fikrlardan kelib chiqib aytayman. Shaxsiy fikrim emas bu. Bu fikringizga men ham qo'shilaman, lekin men o'ylaymanki, faqat biz emas, boshqalar ham bor ko'chiradigan. Boshqa davlatlar ham bor. Hattoki bizani shu avtorskiy qo'shiqlarimizni ko'chirib ijro qilib yuradiganlar ham bor, yo'q emas. Va oldin ham bo'lgan bu narsa. Ustoz san'atkorlarimizda ham bo'lgan bu narsa. Ochiq aytish kerak bu narsa. Bu avlod-avlodga o'tib kelayotgan an'ana. Yo'q, hammada bor. Bu qanaqadir bu degani avlod-avlodga o'tib kelayotgan bir jarayonmi bu? Yo, bu nima desa bo'ladi. Baribir har bir xonandani repertuari bo'ladi. Repertuarida har xil qo'shiq bo'ladi. Misol uchun Arabistondan olgan qo'shiq bo'ladi, Turkdan olgan qo'shiq bo'ladi, hattoki chet el Braziliyaning qo'shig'ini ham olib ijro qilgan bo'ladi. Mana misol uchun Loleki Loli Loli deydi. To'g'rimi? Yalla guruhida ham bor. Juda ham ko'p bunaqa qo'shiqlar, juda ham ko'p. Nima uchun qilingan desiz, repertuar uchun qilingan. Repertuarni to'ldirish uchun, har xil qo'shiqlar bo'lish uchun, repertuardan xilma-xilli bo'lish uchun qilingan. Menda ham misol uchun shunaqa niyatim bor. O'zim repertuarimda har xil qo'shiqlar bo'lishini xohlayman. Lekin misol uchun
Brazilya tilida aytsangiz uni, bizning O'zbekiston, o'zbek muxlislarimiz, o'zbek insonlar uni tushunmaydi. Lekin chiroyli qilib so'z yozib, unga chiroyli so'z bastalab, kuyini ozgina o'zgartirib, o'zimizga moslab qilinsa, u boshqacha ketadi u. Chiroyli bir fikrlar bo'ldi. Qizg'in bir suhbat bo'ldi desa ham bo'ladi. Suhbat mana shu joyda to'xtatmasam yana bir e'tirozli bir fikrlar keladi sizdan bir hech qayerda eshitmagan. Men qarshimasman. Men eshitgan munosabatlarimni yoki o'sha fikrlaringizni hali siz bilan suhbatlash anchagina bir qiziq bo'ldi. Asosiysi dasturimizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi va shu bilan birgalikda bugungi tashrif uchun, bugungi chiroyli ochiq oydin o'sha fikrlar uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Sog'inib ushbu loyihada kutib qolaman. Kattakon rahmat, e'tibor uchun kattakon rahmat, salomat bo'ling. Rahmat. Thank you.